Ko'chada. Nimaga begona erkak bilan yurding? Nima qattiq ko'zingiz nima ko'rmayapsiz yurgan bo'lsam. Dattavo bilmaysiz, sutkalab oylab uyga kelmagansiz, bilmaysiz. Hop, men ishda bo'g'imman. Hop, ishda bo'lsangiz. Nimaga begona erkak bilan yuryapsiz? Ishda bo'lsangiz, nima pulingiz yo'q, lekin. Nimaga? Nima haqqing bor sen yurishga? Erim kelmasa, puli bo'lmasa, begona erkak bilan yurish kerakmi? Voy, chala bo'lib ketmaganimga rahmat. Men hali fohshi bo'lib ketmaganimga rahmat. Fohshi bo'lib ketishing kerak? Bunaqa er xotin fohshi bo'lib ketish kerak allaqachon. Qolganlar yurgan ekan-da. Hammasi yurgan-ku sizdek kalarim xotin. O'lganing yaxshi san bor. Darmani er xotin. Tiling qursin sani iflos, tiling qursin. Darmani-chi yo'qoting, yerimga tegmaychi, yo'qoting. Boshidan ma'lum edi o'zi. To'ydan keyin qachon qizlar telefon qilishni boshlagan. Hali unisi chiqdi. Shunchalik ham latta bo'ladimi eriga? Shunchalik ham so'ligini yiplomaydigan bo'ladimi erkak kishi? Ha? Mana ovozi mana. Bunisi chiqdi, unisi chiqdi. Mana xotin bo'lib, mana bering, shu qachongacha nima ber karomat ko'rsatdi. Nima karomat ko'rsatdi? Qayerda ko'rding? Qayerda ko'rding? Ha? Qayerda ko'rding? Nimaga sen telefonini? Qayerda ko'rding? I'm an Albert Charles.